Пожалуйста, bir duoga qolishaylik. Mana Baxtiyor akamizning o'g'illari Ixtiyorbekka bir duo qilaylik. Uchta shirindan shakar qiz farzandlari bor ekan. Mustafa bobomiz polvonning mana nabiralari Ixtiyorbekka bir duo beramiz. Xolbek, G'ayrat polvonlarning tog'alari Baxtiyor akamizning xonadoniga, Xudo xolasa, mana nabira o'g'il farzandlari ota etsin, Xudo xolasa, elga osh berib, katta uloqli to'ylar qilib berish nasib qilsin. Amin, Allohu akbar. Keldi yuqoriga Bobur Shoh. Qani, Bobur Shoh, mahkam, mahkam bo'l, Bobur Shoh. Chiroyli keldi, omadlarini bersin. Takan olinglar bu yoqqa. Takan olinglar, chopmanglar, polvonlar, chopmanglar. Takan olinglar, Jasurjon, chopma, chopma, takan. Polvon, yurtimizning mashhur polvoni. O'rta Osiyo tan olgan mashhur polvonimiz, qani, Bobur Shohga qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Omon bo'lsin Bobur Shoh. Takani bosib tur. O'ktam qoch, yaxshi tashlama. O'zing bosib tur, o'zing olib ketsin. To'xta. Bu yerda sport bo'lyapti. Sportni hal qilib olaylik. Sirdaryo Bahora Shurik million otalari Shamsiddin Hojibomizning Malbron avlodlari bilan omadlari bersin. Pastga lochin.